Yo, salom do'stlar, sizlar bilan man Solihu MC do'stlar, bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Minecraft o'yinida hardcore videomizni yana bitta qismini olamiz. Va bu safar bizga har doimgidek yana yolg'iz emasmiz. Assalomu alaykum, sizlar bilan Rematich bobo. Hali gapimni tugatib o'taman, mayli. Mayli. Bizni yonimizda yana Remach bilan birga, короче, hardcore video olishimiz, video qilamiz bugun. Просто так, man просто bitta o'zim o'ynab zerikib ketdim, shuning uchun mana. Solihu MC gapirishni xohlamadilar, o'shanga salomlashmadilar. Videoni yoqsak salomlashardim. Kibr deb yozib qo'yaveringlar. O'shani ham o'zing yozib qo'ying. Mayli, mayli. Стоп, do'stlar, biza короче 7 5 5 6 kunda 50 ta obunachilik bo'lishi kerak. O'shanga obunani bosib yuboringlar, do'stlar, bo'ldi. Bosib yuboringlar. Bosib yuboringlar. Mayli. 7 5 7 dan keyin 5 keladi bu yoq taraflarda. Aha. Логично, логично. Hozir biza hardcore o'ynaymiz. Aha. Nima bersa, nima o'ynayotganimiz ham. Bitta верстак kelsa yetadi, unchalik ko'p tosh, toshdimmi? Yog'och o'riq tashlam bering. Mana. Топор yasash kerak endi. Hardcore. Bor, men o'zim yasagan топор. Bo'ldi, давай. 10 ming. Ha? 10 ming deyman. 10 ming? O'zim yasagan. Yasa bo'ldim. Qarsani. Muzluchi berma. Детский sam yaxshi. Man nimagadir qotyapti. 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 Mana map location. Akatsi просто boshlab qoling. Sorry, sorry. Xafa bo'ldimmi? Yaxshilik bor joyda har doim. Mayli. Tushungan shunda mana shu joyga kalibrat qo'yib yuborish kerak. Nima? Kalibrat bor. Aha. Mana shu tepada chiqqan брат deyapman. Mana shu tepada chiqar kerak. Do'stlar, короче, biz hozir nima qilishni bilmaymiz. Zerikib ketdik, Давай, to'g'risi. Ketdik. Qanday to'xtab tur. Orqam. Orqamdan давай. Ketdi. Ketdik. Bitta oqizib qo'ydim. Qayerga boramiz? Farqi yo'q. Kech tushguncha. Qayerdan ovqat topish? Voy, meni qo'tyapti. Qo'tyapti. Qo'tyapti dedi. Yo'q, bitta o'zarda o'xshab qolma. Atak, lekin bizga qo'y kerak, hozir tovuqdan ham ko'proq. Ketdik. Tovuq gormonlarni tushirib. What? Araq qilaylik. Mayli. Sal bundoq qorsiz joy. Voy, Qorsiz joy topaylik. Ketdik, bo'ldi. Qorsiz joy qidiramiz hozir biz obunachilar. Hey! Atta, bu yoqqa. Endi men PUBG'da shunaqa zo'r haydayman mashinani. Agar qanaqadir video chiqib qolsa, u chankla sekin ochirib o'taman. Video chiqib qolsa qanaqa mashina haydashimni qo'yib yuborishim mumkin. Agar topsam video. Oradan million yil o'tdi. Amcha video yoqildi. Haydashni bilasanmi yo'q? Qoch, man hayday, orqaga o't. Qarab tushardi. Voy. Tushtir, tushtir. Shiftni bo'l. Voy, iflos. Ketdik, biz anaqa qidiraylik. Sal bundoq qo'ylar yashaydigan joy. Ketdik, ey. What? Ketdi. Ye. Yo'q-ma-yo. Omadim keldi bor. Oh my God! Wow! Do'stlar, hozirgina yangi nom o'ylab topdik. Mom. Mom. Men emas, men ishlaman kerak bo'ladi. Mom. Masalan, buni 10 yil deganda ham mom. Стоп, стоп, стоп. Hozir oldimizga nima kelib qoldi? Nima keldi? Mom kelib qoldi. Mom. Mom. Men emas, mom. Mom. Illo billo bersa rozi emasman. Oldimizga. Bermadi. Pullar bor ekan. Buni uni olish uchun хотя бы anaqa kerak. Nima edi? Nima deyilardi? Izumrud. Qichib olmaganda anaqa kerak. Ismi nima? Voy, palakat ismi esidan chiqdi. Ey, Temir. Olmos. Ey, ana. Ya kun kechyapti так. Hala, turing. Mana shu yerda qolaveramiz bo'ldi. Cho'lga joy kelib qoldik. Tabii. Unda Mana ishtonim oltinni. mana ham xuddi shu. Qayerda siz? Mana shu yerda ko'mir topdim. Manda temir. Temir ham emas. Suv kerak bizga. Boyga anaqa qaf qo'yib keldim. Bersa Man harom bo'ldim. Bersa rozi emasman degan. Mana shu oltin olmani yegiman kelyapti, yeman kelyapti. Nima? Qayerdan topdingiz? Mana sovg'a senga. Что-то oltin. Tepada oltin tushib qolmadi mabodo. Boshingizga tushgandek bo'ldi. O, voy jinni oltinni buzib yubordingmi? Ha? Voy tupoy ekansan. Nimaga? Oltinni хотя бы anaqa bilan kesish kerak, olish kerak edi. Nima edi ismi? Voy palakat yana ismi esidan chiqib qoldi. Anaqa temir кирка bilan. Menda oltin кирка. Кирка. What? Ne bo'ldi? Do'stlar, hozir mani fikrimga bitta zo'r miyangga bitta zo'r fikr kelib qoldi. Короче, mana bu bu yoqqa Okey. Sardor. Man yaltiroq narsa bor. Ishtoni yaltiradi, dovdir. Mana bu yerda skelet bilan otishma. Ko'zimni oldi. Zombi bolasi kam. Balakat. Yordam kelsam. Qo'ylar kelyapti. Man zo'r ish qilishi bilan qani yo'q. Yo'q qoldi. Ye. Va 2-1. To'xtang, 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 o'zi keladi, o'zi keladi. Hamma hali man qo'ydik. Kalla kompyuter Azmatga. Kalla kompyuter. Solixo. Mana shu hozir tilla anaqa ko'rdimda. Sizniki tilladanmi? Bilmasam. Kuchaytirilgan tilladan. Dayman bitta anaqa skelet bilan birga bir solishib yuboramiz. Ey, ey, Bitta o'q deydi. yondirib yuboradi, ey. Qayerdan yondiradi? 3,5 ta jonim qoldi. Vo, мужик. Ey, odam eriydi aytib qo'y. Qoching, zombing bolasi bor. Qani? Bor deydi. Men qayerda uxlayman? Yerga yotaveraymi? Zombi onasi yo'q. Mana do'stlar, biz yana ertalab tanishib zombilarni anaqasi bilan to'dasi bilan urushamiz. Voy, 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 voy. Ertalabdan ishga уже. Vo, olma oltin yedim man. Olma oltin? Mana buni go'shtini yesa bo'ladi lekin. Bilaman. Temir. Ish kerak. Sut. Ha. Nimaga sut ichamiz? Bitta narsalarni chopaylik. Chopar Krisaning sayohatlari 85-qism. Давай. Давай. Do'stlar, masalan, Biz yaxshi joylarni topdik. Zo'r maslahat beraman, mana shu hech qachon mana shu kar bir remash bilan o'ynamanglar birga bir. Nima? Har doim shunaqa chopib ketaveradi, Krisaga o'xshab. Men bu yoqda mana. Hozir men bilan qoling. Menda himoya qiladigan narsam bor. Nima? Golden Apple yedim chunki men. Hamma narsani men yig'ishtirib Mana yuraman. shu nima edi? Qani, qayerdasan? Shu tarafda. Telefon. Shit. Ash qanaqadir borib Qabrda emas. Ya, Plyusda hamma. Plyus bo'lsa qabr bo'lar. Mana shundan bir so'raylik. Ey, yuring, ey. Ekan. А, что-то pastda nimadir bormi deymanda. Atagi bu yerda hech biror topib bo'lmaydi. Qiziqroq narsa. Nima bu? A few moments later. Voy. Teleport. Karbrak. Sal revanch. Day, va temir topdim. Nes turgan joyida temir topib. Qayerdan bilay, omadim bor dedi. Mana shu YouTube'ga anavi qo'yiladigan memlar bor har xil. Voy, endi nimadirlarcha. Shularni qayerdan topsa bo'lar ekan? Bilmadim. Lekin Pinterestda ham skachat qilsang bo'ladi. Qurman. Yon ekan. Voy, oy, oy. Pishirib. Bolasini ham o'ldirsamikan? Bolasini tuxumi ham chiqmaydi u yerda hozir. Ko'rishlik yomon qiyin. Aa, Bitta ketdik, nimadir qilaylik. Hozir tur, mana shu yerda ozgina bunda ovqat pishirib olaylik. Kelasiz, sizga layiq. Mana obunachilar, mana bundoq kelasizlar deb tagiga no, voy. Menda otadigan olov bor. Noq borsangda, O'rmonni yoqib boraymi? Давай. Bittagina olov bilan nima qayerdan yoqardim? Zajirkani, zajirkani yoqsam nima? Bunaqani yoqsam katta gap. Ey, albatta birinchi ovqatni pishirib olay. Mana anaqa nima edi? Nima kerak edi u? Flint. Flintni olib. Sal qolganda o'zim yonib ketardim. Xadim daraxt bor ekan. Topor bilan o'ldirsa balkim tezroq o'lar. Foydasi yo'q. Ertasi yo'q bu yo'l. Ertasi yo'q, bolalar. Bolalar ishlatmaydi, kalla. Eda ketdik, qishloq pishloq topaylik. O'shanga harakat qilyapman mana. Voy, u butun dunyoni anaqasi yonib ketdi-yu. Va men bitta noodatiy daraxt topdim man. O'shani men oldidan o'tib ketdim. Shuncha qora daraxt ichida bitta oq daraxtni oqatdi. Do'stlar, soya nima edi ismi? Nima edi ismi? Rematch. Rematch vafot etdi. Voy. Shuncha qiluvdiga. Shuncha qilganimmi? Voy. Neyse, hamma narsani men oldim. Do'stlar, короче, shu videomiz shu joyda tugaydi. Afsuski, bu joyda hozir bizada rematch chiqmaydi, afsuski. Hammaga rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Do'stlar, Ko'rishguncha. Keyingi video.